Ishxonamizga oldilariga burga. Qani mana burga, ustingizdagi burga qani? Tekshiruvga mana buni qarang. Tekshiruvga просто pastga tushdilar, chiqdilar, mana bunaqa burga ustidan chaqib tashlayotgan ekan. Voy, dahshat. O'zimni jangga o'zim jo'nataman. Og'a, dushmanlarga o'lim. Rossiya ko'paygan. Mobil o'ynab o'tirishdan. Keyin ko'rolsin. Ishxonasini burga bosgan bo'lib, mobil o'ynab o'tiribdi. Firmalar nomi nima aka? Dezinfeksiya. Dezinfeksiya uz. Instagram akkauntini отметка qilib qo'yaman. Yoz keldi, issiq boshlangandan keyin har xil hasharotlar ko'payishni boshlaydi ekan, to'g'ri? Bitta bir qator ofisnimi, ishxonanimi, uyimi dezinfeksiya qilib qo'yish kerak lekin. Qildirib olish kerak, qildirib olish kerak. Rostdan hamda. Ishxonamizga oldilariga burga. Qani mana burga, ustingizdagi burga qani? Tekshiruvga mana buni qarang. Tekshiruvga просто pastga tushdilar, chiqdilar, mana bunaqa burga ustidan chaqib tashlayotgan ekan. Voy, dahshat. O'zimni jangga o'zim jo'nataman. Og'a, dushmanlarga o'lim. Rossiya ko'paygan. Mobil o'ynab o'tirishdan. Keyin ko'rolsin. Ishxonasini burga bosgan bo'lib, mobil o'ynab o'tiribdi. Firmalar nomi nima aka? Dezinfeksiya. Dezinfeksiya uz. Instagram akkauntini отметка qilib qo'yaman. Yoz keldi, issiq boshlangandan keyin har xil hasharotlar ko'payishni boshlaydi ekan, to'g'ri? Bitta bir qator ofisnimi, ishxonanimi, uyimi dezinfeksiya qilib qo'yish kerak lekin. Qildirib olish kerak, qildirib olish kerak. Rostdan hamda.